Tortdimi? Tortyaptimi? Belingiz yaxshilab davolatish kerak edi. Endi o'shanga qattiq bo'shagan bo'lsa, ana shunga olishaman shekilli. Oyog'ingizda yomon o'zgarish yo'q, mana o'zingizda unaqa Yaxshimi? yomon o'zgarish yo'q. Mana eskisi arkada. Chapingizda jicha shamollash bor xolos, unaqa ko'p emas. Tizzadami? Ha, chap tizzada biroz shamollash bor, так yomon unaqa emas yo'q. Dorini Грыжа bo'yicha ko'proq davolanishingiz kerak. Ha, hozir o'shandan bitta ko'ra olaman. Hozir beraman hozir. Unaqa ko'p narsa shart emas. Endi velosiped mindyapsiz, velosiped minyapman, velosipedga ketyapman. Qo'ymish bor, shunaqangi ortib qo'yapsiz. Uni endi belda yaxshilab to'g'irlatib olishimiz kerak, грыжа ni yaxshilab to'g'irlatib olishimiz kerak. Namangandan qon oldirdim, yaxshi yuruvdim, yana nima bilan bo'ldi, bilmayman. Bilinmay qolyaptimi? Ha. Mana o'zingni orqaga tiqib qo'ydim, hozir boshqa qo'shimcha лечение shart emas. Shuni olib tursangiz bo'ladi. Ha, tog'ajon. Bo'pti, Yaxshi yetib oling. tan joni sog' bo'lsin. Sog' bo'ling siz ham. Tinch bo'ling. Xudo baraka ishlaringizga Iloh aytganingiz kelsin. Mayli, Aldosh.